Yo, barchaga salom, YouTube ahli, sizlar bilan man Rek, yana Minecraft Uz. Bugungi videoda mana bu qamoqxonadan qochamiz, a. Ko'rib turibsizlar. Bosganim yo'q, o'zi bosilib ketdi, obunachilar. Xo'p, bunaqa narsalar bilan mani aldolmaysizlar. Yaxshi, spam point bor ekan хотя бы. Man yo'q bo'ladimi deb o'yladim, bor ekan, yaxshi. Tug'ma parkuristman. Oxirgisi qilib ketdi. Endi aytmoqchi edim, man tug'ma parkuristman-ku, man qirolman deb. Va katta ketmaslik kerak, obunachilar. Nima bo'lsa ham katta ketmaslik kerak. Hoppana. Hoppana, hoppana. Mana, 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 mana. Yaxshi, spam point. Men sakraganim yo'q. Hop. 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 Yaxshi. Uy. What? O'lib qoldim. Vuy, вообще qiyin ekan, e. Yaxshi, birinchisidan o'tamiz. Obunachilar, buni qanaqa o'tish kerak? Men tushunmayapman. Like bosib qo'yinglar. Просто. Oh, nihoyat o'tdim. Oh, tepaga azob u uqubatlar. Oh, sakramayman, lekin o'zi sakrab ketyapti obunachilar. Hop, yo'qoling. Hop, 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 qachon chiqamiz bu? Voy, karali. Spam point. Oh, yaxshi. Mana buni ichida pul yaxshi. Bitta topdim. Kalit yo'q. Ha, mana. Och. Yaxshi ochdi. Bu yoqqa yurar ekanmiz. Spam point bosib qo'yamiz. Qopqonlar unchalik ham xavfli emas. Xavfli deyishim kerak emas. Xavfli emas demas. Короче, xavfli demaslik kerak edi. Xavfli emas demas. Men gapirsam o'tolmayman. Bo'ldi, gapirmayman boshqa. Tekkanim yo'q, bo'ldi. Endi вообще o'taman, obunachilar. Просто sizlar qaranglar, bo'ldi. Bam. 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 Yaxshi. Bam. Yuztali o'taman dedimmi? Buni hoppana, hoppana, hoppana. Aytdim, yuztali o'taman deb. O'taman desam o'taman, o'tmayman desam o'tmayman. Xohishim bu mani. Vuy, hop. Hop. Yaxshi. Endi mana bunga sakrab olamiz va mana bunga. Endi mana bunga sakrashimiz kerak ekan. Demak, ozgina qoldi-yu. Demak, shunga sakrashimiz kerak ekan. What? Tavakkal qilib ko'rmoqchi edim, lekin o'xshamas ekan baribir. Endi o'lganimda kal bo'lib qolar ekanman, obunachilar. Kallani ishlatamiz-da. Kalla bor bizada, obunachilar, вообще. Yaxshi. Hop. Yaxshi. İşte negadir sakrab tushgandim. Xavotir bosib yuboribman-da. Tushgandim. O'zinglar guvohsizlar. Tushgandimmi yoki tushmagandimmi? Kommentga yozib qoldirasiz. Kommentga yozib qoldiringlar. Aytgancha, keyingi safar qanaqa Roblox video o'ynay? Shuniyam albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Lekin pizza bo'lmasin, obunachilar. Pizzadan qochadi-yu, pizza qovuruvchidan o'sha bo'lmasin, chunki вообще yomon ko'raman. O'ynagisi ham kelmaydi o'g'lim. Eng yomon ko'rganim shu, obunachilar. Xafa bo'lmaysizlar endi. Bo'ldi. 100 talik o'taman. 100 talik o'taman dedimmi, o'taman. Boya 100 talik o'taman deganimmi, o'tdim. Endi 100 talik o'taman, obunachilar, qarang. Просто qaranglar, bo'ldi. Yetadi bizga. Просто qaranglar sizlar, bo'ldi. Yo, bola, barchaga salom. Uzr, video yozib olinmabdi yoki yozib olindimi, bilmadim. Короче, men videoni qo'yapman deb o'ylab, mana bunaqa bosqichga kelib qoldim, короче. Hop, hop. Tezlik beradi bu. Uzr, bo'lib qoldim. Video yozib olinmayotgan ekanda, afsus. Afsus, afsus, afsus. Ne, kallangga uriysan deb yozilmagan. Kalbosh degan bo'lardimi, soching borda. G'ing. Boya o'tgandim, lekin tushib ketdim yani tezlik bilan. Endi 100 talik o'taman, obunachi. O'taman dedim, o'taman. G'ing. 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 Bu yoqqa ekan. G'ing. Endi qayoqqa? Yana bu yoqqa. G'ing. Yo'q. Biroz xafa bo'laman, chunki obuna bo'lmayapsizlar. Ha, o'tolmayman. Asabim chiqib ketyapti. Ichki xotirjamlik. Ichki xotirjamlik ham yordam bermaydi hozir, bolalar. Hop, hop. Faqat shulardan o'tolyapman. Ichki xotirjamlik u namoyish u. Endi 100 talik o'taman, bolalar. Qaranglar. Dangal o'ynayman endi, bolalar, qaranglar. Sizlar просто qarab turinglar, bo'ldi. Mana ichki xotirjamlik bilan sekin qaranglar, qaranglar. Hop. Hop, qaranglar. Sekingina ichki xotirjamlik bilan mana shu yerdan o'tolmayman, bolalar. Endi 100 talik o'taman, bolalar. Agar hozir o'tolmasam, bot deb yozinglar. O'sha joydan o'tolmasam. Bot deb yozinglar. Agar yo'q. Biz yo'q, bot deb yozmanglar, chunki men u yerdan deganman, bu yerdan emas. Так что o'sha joydan bot deb yozinglar. Agar sakrolsam yaxshi deb yozinglar. Mana shu yerdan. Ko'ryapsizlarmi? Sakra oldim. Yozmaysizlar demak. Bot deb. Yaxshi deb yozishinglar kerak. Oh, yaxshi, endi qayerga sakraymiz? Da, bu yoqqa sakrar ekanmiz. Vuy. Yaxshi, oxirgisi. Boya shundan o'tolmadim, videoga yozib olmadim. Va nihoyat. Yaxshi bolalar, va nihoyat video yozib olinmayotgan ekan. Uzr, ming bor uzr. Hali qancha bosqichlardan o'tdim, mayli. Spam point urib qo'y. Oson ekan bolalar. Unchalik ham endi ja oson emas u, qiyin emas demoqchiman, короче, tushundinglar. Hop. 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 Tepaga chiqarkanmiz. Nima qiladi buni? Bosib bo'ladimi? Bosib. O'tish kerak ekan shunaqa qilib, bilmayman, uzr. Xo'p, yaxshi, spam point ko'ryapman. Bosib qo'yamiz har ehtimolga qarshi. Nega bosish kerak? Oson-ku. Ha, bo'ldi, tushundim. Unchalik ham ja oson emas ekan, chunki mana buni qaranglar. Va o'tib bo'ladimi? Da, o'tib bo'lar ekan, lekin birozgina muammo tug'dirishi mumkin. O, mana bu yopilmagan. Xo'p, yaxshi. Хорошо, и что? Yaxshi, spawn point, spawn point, bos, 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 bos. Uy, spawn point bosdik, yaxshi. Obunachilar, mana bular qiyin deb o'ylasam, вообще oson ekan-u. Bam. Voy, nima bu? Ajdarmi? Voy, bolalar, ajdar. Yo'q, ajdar emas, bolalar. Robloxda man hech ajdar ko'rganmisizlar, do'stlar? Robloxda. Manchi? Lift mani olib ketmadi. Voy, shuncha yo'lga yana borish kerak. Ya, mayli, muhimi oson. Bosamiz tepaga. Endi mana shu yerda turgan holda, bosdik. Mani ko'tara olmayapti obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Yo'q, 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 silkinyapti. Hozir tushib ketdi. Yo'q, yo'q. Ozgina qoldi, tushib ketdi. Yaxshi, buni bosmasdan Men bosdimmi? Da, men bosdim mana. Oho. Boya deyarli bosib ketaman. Menda reja bor. O'rtadan sakramaslik kerak. Chetdan sakraymiz. Men bosganim yo'q. Hop. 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 Pishi o'tolmayman. Nima qilish kerak? Просто sakrash kerak, ammo sakrolmayapman-da. Yonboshchasiga o'tib ko'ramizmi? Balki o'xshar. Hop. Hop. Yaxshi, молодец. Хорошо, и что? Yaxshi. O'rganib oldik. Yo, 3 ta qoldi, yarmidamiz. Uy! Ozgina qolgandik-ku. Nima bo'lyapti menga? Qayerga tushib ketdim men? Tog', oy va qayerlarni ham ko'ryapman. Bu safar yuztali o'taman obunachilar, qaranglar, просто. Men просто mana bunaqa qilish esimdan chiqibdi-da. Hop. Ko'ryapsizmi? Shunaqa qilsam o'ta olaman. Bitta. O'tgandim-ku. O'tdim-ku. Shafqatsiz hayot deganlaridek shafqatsiz o'yin. Gapimga qo'shilsanglar, like bosib qo'yinglar. Bittada o'tdim. Yaxshi, bu safar o'lmadim. Deya shuncha joyga chiqish kerak. Hop. Sakrasang minus bo'lar ekan. Pastga tushib ketar ekan. Juda ajdar. Nima qilish kerak? Ajdarni og'ziga kiramizmi? O'lsa kerak-ya tishidan. Yo'q, qanaqa joy bu? Bu yerga boramiz. Spawn point nima bu? Tushing deb qo'yibdi. Bola, tushundim, uzr, tushundim. Bu yerga oldin o'ynamaganman-da, yaxshi tushunmayapman. Yana o'sha g'alati joyda paydo bo'ldim. Tog'lar. Nima qilish kerakligini umuman tushunmadim. Ikkinchi yo'limiz bor, o'shani qilib ko'ramiz. Nima qilish kerak? Yo'q, birdaniga sakrab o'tish kerakmi obunachilar? Nima deysizlar? Birdaniga sakrab o'tamizmi? Qani bir harakat qilib ko'raylik-chi. Yo'q, o'lib qoldim obunachilar. Parkur bekorga berilmagan. Hop. Bo'ldi, bosdi. Bo'ldi, bosdik. Voy. Mana boshlarini ustidan yurib ketamiz oyog'i bilan. Voy, lavani ichini ko'rib bo'lar ekan. Bu lavami o'zi Minecraftdagi magma kubini, magma blokka o'xshayapti. O'lib ketdimmi? O'lganim yo'q, qaytadan boshlanib ketdimi? Qachon o'ldimmi? E'tibor ham bermay qolibman. Bu yerdan sakrash iloji yo'q. Voy, endi yuztali o'taman. Boru brat bilan o'tyapman. Ну, brat, давай. Давай, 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 brat. Oh my god. Brat, qanaqa o'tyapsiz? Menga ham o'rgating. Orqasidan turib sakrash kerak emas. Birinchi marta o'ynayapman-da bu qismini. Roblox o'zi o'ynayman. Hop. Yaxshi, orqaroqdan. Hop. Men sakraganim yo'q, nega sakradi? Bam, bam, bam. Men sakraganim yo'q-ku. Nega bu sakraveryapti? Men sakraganim yo'q-ku. Ichki xotirjamlik-ku, on. Bam, bam, bam. Yaxshi. Hozir sakrashni bosmaslik kerak. Ha! Voy! Voy, bitta, ikkita. Voy! Voy! Da, yuztali o'taman endi. Ketdi bola. Endi dangal o'ynayman. Boya qo'yib berayotgandim. De. Qo'yib nega o'tolmayotganim sababi sizlar haligacha like bosganinglar yo'q. Hop, yaxshi. Boya shu yerdan sakrab o'tolmadim. Sakrab. Va nihoyat spam point urib qo'yamiz. Yana ancha oson, qiyinroq bersa bo'lmaydimi? Deganimda o'lib qoldim. Ekran yaxshi burilmayapti, uzrasizlar bolalar. Qaranglar, ekran yaxshi burilmayapti bolalar. Hop. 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 Yaxshi, yana portal bor ekan. Voy, dot. Dot, dot, voy. Buni sakrash iloji bormi degan savol tug'ilyapti menda. Tug'ilyapti emas, tug'ilib bo'ldi. 30 yoshga kirdi o'zi. Voy. O'lib qoldim. Demak, sal krisalik qilamiz. Mana bu yerdan sakrab o'tsa osonroq bo'ladi degandim. Telefon qotyapti bolalar, o'shaning uchun o'ynolmayman. Sakrayapman. Aytgancha bolalar, bizning yangi maqsadimiz bor. Bu ham bo'lsa 200 ta obunachi. Ham buzilyapti obunachilar. Endi 100 tali o'taman boru. Hop. Bolalar, nega o'tolmayapman? Yarim soatdan beri harakat qilib, va nihoyat. Va nihoyat. Hop. Hop. Voy, iltimos, iltimos, ag'nab ketmaydi. Ming rahmat. Nima bo'ldi? Bu yerga sakrash kerakmi? Nima qilish kerak? Hop. Bular tepa ekan. Demak, sakrab keyin sразу yurib yuborish kerak. Tushundim. Lekin baribir o'lib qoldim. Chunki tushunmadim. Tushuna olmadim. Tushuntirmading. Tushuna olmadim. Deydigan savollar bo'lmasin obunachilar. Chunki men hammaga tushuntirib bo'ldim. Voy, brat, qoching. Voy, brat, bittada o'tib ketdi otdim. Voy, bitta qoladi-ku. Nega o'ta olmayman? Botmanmi? Yozinglar, yozinglar, yozinglar. Botmanmi? Yaxshi. Bittada o'taman deganimda nima bo'ldi? Orqaga yurib ketyapman. Botmanmi yoki endi 100 tali o'taman, qaranglar. Tam deganimda kal bo'lib qoldim. Voy, qornim, oyog'im ichimga, oyog'im ko'zimning ichiga, ko'zim belimga, belim kosamga, kosam esa qo'limga, qo'lim oyog'imga chalkalashib o'lib qolar ekanman. Okay, my friend. Oh, va nihoyat bo'ldim. Voy, chach. Nima bo'ldi? Nima bu? Qanaqa o'taman? Oh, shunchalik ham baland qurasanmi? Abdin qurg'ur. Kim qurgan bo'lsa ham juda baland quribdi lekin. Davay, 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 davay. Oyoqlarni qaranglar, bashni qaranglar. Tezroq, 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 speedrun, speedrun, speedrun. Davay, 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 davay. Va nihoyat chiqib bo'ldik. Bu yoqqa yurar ekanmiz. Xo'p, yaxshi. Oyoq ostiga yaxshilab qarab ketish kerak. Tag'in yo'l chiqmay yo'qot. Yaxshi, oyoq ostiga yaxshilab qarab yurish kerak. Robloxda bunaqa tuzoqlardan tiqilib yotibdi. Bos. Bam bam bam. Stu. Bam bam bam. Yaxshi. Chiqib oldi. Va nima bo'ladi? Yaxshi, tushdik. Va nimadir ham bo'lishi kerak. Shunchaki ajdormi? Voy, oyoqlarini qaranglar kattaligini. Voy, eng yaqin tomon gavdasini qaranglar, kuchini, lekin qanoti kichkinaroq ekan, shunisi yoqmadi. Oh, ana yerda bir gala tuzoqlar kutib turibdi. Boya o'tgan tuzog'im-ku. Endi o'sha o'tgan tuzog'imdan to'g'ri qarab ajdarga borar ekanman. Menimcha 100% ajdar uradi, o'rnidan turadi yoki olov purkaydi menga qarab. 100 tali javob beraman, chunki ajdar boshqa nima ham qila olardi. O'zi ag'nab ketasi qolib turibdi. Ber. Qo'lingda hech narsa yo'q ekan-ku. Yutdingmi? Pul olsa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmasa ekan. Yutdingmi obunachilar? Ajdarchi? Da, yutibman. Yo'q. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Bunday qiziq videolar hali oldinda. Yo'q, yutibman obunachilar. Yaxshi.